الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الله سبحانه وتعالى حمد وسنالر پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم صلوات وسلام لر برسن. محترم جماعت سيزلرن اعتبارنگزگه بگندن باشلب الله سبحانه وتعالى قادر قلگنچ تفسر قرآن قرآن کرمن tafsirlari bilan tanishib chiqamiz inshaalloh. Ertangi kungi suhbatimizda yaniroq o'zi bugun bir tafsirga kirish qilamiz. Ertadan boshlab al-hakimut takasurni tafsirdan boshlab yuqoriga qarab tanishib boraveramiz. Chunki al-hakimut takasurgacha tafsir bir sira tafsirlarni aytib o'tishga harakat qilganmiz ilgari. O'sha al-hakimut takasurga kela to'xtagan edik. Bugun esa sizlarni e'tiboringizga bir tafsir ilmiga bir kirish sifatida bu ilm haqida ba'zi bir tushunchalarni berib o'tmoqchimiz. U ham bo'lsa, tafsir ilmi bu o'zi nima degani, tafsir deganda biz nimani tushunamiz, mana shu narsa bilan bugun tanishamiz. Tafsir lug'atda bu tafsirning ma'nosi tabyin degani, ya'ni bayon qilish, yoki ham al-izohu izohi ravshanlashtirish degani. Yoki bo'lsam al-izhor izhor qilish, ichkariga ma'noni tashqariga olib chiqish degan ma'nolarni bildiradi. Isfahoniy rahmatullohi alayhi aytganlaridek izhorul ma'na al-ma'qul. Asl ma'qul, ya'ni aql to'g'ridan to'g'ri tushunishi mumkin bo'lgan ma'noni yuzaga chiqarib berishga ishlatiladi. Kimdir oyatni o'qib turib xato tushunib olishi mumkin-da, lekin u aql bilan to'g'ri tushuniladigan ma'no shu degani emas. Aqlga to'g'ri keladigan ma'nosini chiqarib berishga tafsir ilmi deyiladi. Imom Suyuti rahmatullohi alayhi esa tafsirul Qur'on huwa al-ilmu bi asbabi nuzulil ayat wal waqa'i wal qisasi deb aytgan ekanlar. U shunday bir ilmki, oyatlarni nozil bo'lish sabablarini, voqealarini hamda qissalarini o'rgatadigan ilm deb aytgan ekanlar. O'zi tafsir ilmi deganda sababi nuzul shuni tushunadi ko'pchilik. Bu oyat qachon tushgan, qayerda tushgan, bir sababini aytib bera olasizmi deb turib qiziqadi. O'zi bu ilmlarning ichidagi eng ilmli qaymog'i ham shu tafsir ilmi. Ba'zi izdihomlarda o'zim ishtirok etgan izdihomlarda ko'rganman, chekka-chekka joylarda bir mehmonda bo'lib qolganimizda. Endi o'shni markaz joyimiz ilm. Alhamdulillah, ilm ahli ham ko'p, ilmga chanqoq insonlar ham ko'p. Va shu bilan birga ilmni tushunish qobiliyat ham ancha yetuk bu o'rtada. Lekin chekaro joylarga mehmonga borib qolsak, endi cheka deganda bir insonlar o'zlarini bir kamsitilgan his qilmasin. Markazdan chekaro joylarga chiqqanimizda, o'shni o'zida ba'zi insonlar bilan izohimda o'tirganimizda mayda suralarni qiziqib so'ragan. Masalan aytaylikki, iza ja'a nasrullohi val fathni aytib bera olasizmi? Bu sura qanaqa, nima degani? Aytib bersam qiziqib qoldida, o'zi bilishim bo'yicha namoz ham o'qimaydigan odam qiziqib qoldi. Atrofidagi boshqa insonlar gapiryapsa gapini bo'ldida, to'xtanglar dedi. Bu qordan foydalanib qolmaylikmi endi deb turib, tabbatiyadan aytib bermaysizmi ha deb turib, o'zi 5-6 surani bilar ekan, u odam bir boshqacha bir mazza qilib qoldi. Keyin anchagacha meni istab yurdi haligi odam, anchagacha yana bir shunga o'xshagan bir suhbatlarni qiling, eshitsam men birinchi marta eshitishim, bunday bu to'g'ridan to'g'ri bir Qur'onni ma'nosini to'g'ridan to'g'ri birinchi marta eshitishim, o'zgacha bir mazza qildim degan insonni ko'zim bilan ko'rganman. Haqiqatdan ham ilmlarni ichidagi eng qaymog'i lazzat bu Qur'on ilmi. Shuning uchun ham ba'zi ahli ilmlar, xususan Shayxul Islom Ibn Taymiya rahmatullohi alayhi haqida aytiladiki, umrlarini oxirida deydilar, endi bu zotni umrlari ko'proq jangu jadalda o'tgan, ilmiy jadallarda. Shiyalarga raddiya bergan, faylasuflarga raddiya bergan, dahriylarga raddiya bergan, xristianlarga raddiya bergan, umri ko'pincha shu sog'lom aqidani himoyasi bilan o'tgan zotda bu zot. Shu bilan birga kitoblari katta-katta kitoblarni yozgan. Masalan, fatavosi 30 so'mdan ortiq, ko'p kitoblarni yozgan. Lekin ulamolar aytishadiki, tafsir ilmiga kelganda muayyan bir tafsir kitobini yozmagan deyishadi. Shayx Islom Ibn Taymiya rahimahulloh. Lekin kitoblariga qarasangiz, murojaat qilsangiz,
tafsirdan shingil ma'nolarini bir foydalarini juda ham ko'p zikr qilib o'tib ketgan. Va shu zot umrini oxirida attang qilgan ekanlar. Attang degan ekanlar. Agarda yana bir bor umr berilganda menga, umrimni hammasini Qur'onni tushunishga sarflagan bo'lardim degan ekanlar. Ya'ni u attang qilganligi uchun hattoki aytishlaricha ba'zi eski masjidlarga borar ekanlarda hech kim bormay qo'ygan masjidlarga borib turib, odamlar ko'rmayapti meni deb o'ylab, Allohga shu qadar qattiq yig'lab, peshonalarini turpoqqa, loyga shu qadar uzoq tekizib duo qilib so'rar ekan. Allohim, meni yana ham Qur'onni tushunadigan qilib qo'ygin deb so'rar ekanlar. Lekin o'zi hamma ilmlarda mutaxassis bo'lgan, rabboniy olim bo'lgan. Shuning uchun shogirdlaridan biri yetuk mufassir kim? Imom Ibn Kasir rahmatullohi alayh. Bu kishining shogirdlaridan hisoblanadi. Qur'onni ilmi, tafsir ilmi, uni ma'nolari bilan tanishish ilmlarni eng cho'qqisi va ilmni ichidagi lazzatlarning ham eng cho'qqisi mana shu. Gohida sahobalar yo'lda ketayotib bir oyatni o'zi oldin o'qib yurgan, o'zi eshitib yurgan oyatni ham gohida o'qib qoladi-da uyiga qanday borganini bilmay qoladi. Oyat ichida ta'ammul qilib ketdi. Masalan, Umar roziyallohu anhu va Tur surasidagi ba'zi oyatlarni o'qib qoladi. Inna azaba robbika lawaqi'a. Albatta Parvardigoringizning azobi albatta tushguchidir. Endi rivoyatlarda hachir yoki eshak, ikkovidan biri. Meni olgan ulovidan ulovida turgan holda devorni ushab mahallalarda yura olmay qoladi deydi. Turaveradi, o'ylanaveradi. Uyiga qanday borganini bilmaydi. Uyiga borgandan keyin ham uzoq haftalab, hatto oylab qushdan ketaveradi. O'ziga keltirsa, mana shu oyatni o'qiydi, yana o'shdan ketib qolaveradi. Inna azaba robbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Albatta Parvardigoringizning azobi albatta voqea bo'lguchidir, uni daf qilguchi narsa yo'q. Oyatni o'qiydi, ta'ammul qilib turib, yana o'shdan ketib qolaveradi. Qur'on ilmi ilmlar ichidagi eng lazzati va eng qattiq ta'sir qiladigan ham bu Qur'on oyatlari. Shuning uchun ba'zi toifalar xato fikr keltiradi-da, masalan, Ahli sunnaga raddiy berishayotganda aytishadiki, nima deyshadi? Sizlar deydi, to'g'ridan-to'g'ri Qur'on deb nima gap kelaverasizlar deydi. Nimaga hadis bir darhol hadis deb kelasizlar deydi. Aytiladiki, o'sha raddiy beriladigan so'zlarni ham, aql bilan gapiriladigan, aqlni chaqlaydigan so'zlarni ham eng zo'ri Qur'on. O'shalarni ham eng zo'ri bu hadis. Chunki sahobalar yahudlar bilan tortishgan paytda ularga o'zlarining uslubida raddiy berib o'tirishmas edi. To'g'ridan-to'g'ri oyatlarni aytib borishaverar edi. O'sha oyatlar ta'sir qilar edi. Masalan, Jubayr ibn Mut'aym shom namozida bir insonni eshitib qoladi. Nima qilayotganini? U ham Vattur surasini o'qib ketgan bo'ladi. Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Oyat endi arab kishi fasohatu balog'atda ular Qur'on o'shalarini o'zlarini tilida tushgan. Eng fasohatu balog'at cho'qqisiga chiqqan davr bo'lgan u davr. Qur'on oyatlari to'g'ridan to'g'ri qalbiga kirib boradi. Oyatning ma'nosi am khuliqu min ghayri shay am humul khaliqun. Ular biron narsasiz o'zlaridan o'zlari yaralib qoldilarmi? Yoki o'zlari yaratguvchidirmilar? Ya'ni bular hech kim yaratmadi-yu, o'zlaridan o'zlari shu dunyoga kelib qoldim deb o'ylashyaptimi bular? Kofirlar. Yoki o'zlari yaratguvchimilar? Am khalaqus samawati wal ard yoki osmonlar va yerlarni shular yaratishdimi? Degan oyatlar qattiq ta'sir qiladi-da. Fazalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi degandilar. Qalbimga iymonni birinchi o'rnash oni shu bo'lgan edi deb aytadi. Bunga misollar ko'p. Oddiy Umar roziyallohu anhu ning iymonga kelish qissasini ham bilasizlar. Kelib singlisini yuziga tarsak tushirishligi, kiyov balasini do'pposlashligi, o'sha joyda ular o'qib turgan Toha suralarini o'z qo'li bilan o'qib turib, qalbiga kirib borganligi, Qur'onda qanday ta'sir qilguvchi narsani o'zi yo'q. Qur'onda qanday aqlni chaqlaguvchi narsaning ham o'zi yo'q. Tafsir ilmi bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlarining davrlaridan boshlangan ilm. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlari eng birinchi mufassirlar. Al-masdarul avval, ilk negiz uzotni o'zi. Masdarni uzotni o'zi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Qur'oni Karim hodisalar, voqealarga qarab bo'lib-bo'lib tushirilar edi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u Qur'onlardan ishkolli, ya'ni ma'nosi sahobalarga mushkil bo'lib qolgan oyatlarni o'zlari tafsir qilib beradilar.
eng birinchi mufassir o'zlari edi. Mana u zotga inna a'toynakal kawthar surasi nozil bo'ldi. Albatta biz ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam sizga Kawsarni nozil qildik degan sura nozil bo'ldi. Kawsar nima? Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, fa innahu nahrun va'adanihi robbi azza va jall. Kawsarni birinchi eshitgan inson tushunmasligi mumkin. Hamma har xil tushunib olishi mumkin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tushuntirib berdilar. U shunday bir daryoki, Parvardigorim azza va jalla uni menga va'da qilgan daryodi. Demak, Kawsar bu daryo ekan. O'sha havuzni, daryosini jannatning ichidagi qismiga nima deyinlar ekan? Kawsar deb aytilinar ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam buni o'zlari tafsir qilib sharhlab berdilar, tushuntirib berdilar. So'ngra sahobalarning ichida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bu ilmni ba'zi sahobalar mustaqil bir ilm sifatida egallashni boshlashdi, olishni boshladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hatto ulardan ba'zilariga ishora ham qilib qo'yar edi. Masalan, ulardan biri Abdulloh ibn Abbos, mashhur Habrul Umma, ummatning olimi, hamma biladi. Bu ummatning olimi deb turib nom olgan, laqab olgan sahoba. Eng ko'p Qur'onni tafsir ilmi mana shu zotdan rivoyat qilingan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yoshlik chog'ida haqqiga duo qilgan. Allohumma faqihhu fid-din va 'allimhu at-ta'wil. Allohumma uni dinda faqih qilgin va unga ta'vilni, Qur'onni tafsirini o'rgatib qo'ygin deb duo qilgandilar. Payg'ambarimiz amakisi Abbos bilan gaplashib tursalar, oldida turgan bu yosh sahobiy Abdulloh ibn Abbos 4-chi odamga qaraveradi. O'zi bilan 3 ta odam. 3 ta. Hadib 4-chi odamga qarayversa, otasi bilan chiqib ketyatib, otasiga aytadi. Ota dedi, ichkaridagi 4-chimiz kim edi? Ikkovingiz gaplashyapsizlar Rasululloh bilan 3-chingiz kim edi deganda, otasi darhol orqasiga qaytib keladi. Yo Rasululloh, o'g'lim 3-chi odam haqida gapiryapti. Siz bilan menda boshqa yana kim bor edi deganda, payg'ambarimiz nima dedilar? Marhabo dedilar. Faqih, faqih farzand sizga qutluq bo'lsin deb aytgandilar. Jabroil edi u degan. Payg'ambarimiz o'shanda haqiga duo qilganlar. Allohim buni dinda faqih qilgin hamda unga tafsirni o'zing o'rgatgin deb duo qilgandilar. Sahobalardan yana biri tafsir ilmida katta nasiba olgan zot Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Ko'p oyatlarni tafsiri bu zotni o'zidan rivoyat qilingan. Va hattoki Iroqdagi deyarli barcha tobeinlarni tafsir ilmidagi ustozi mana shu zot bo'ladi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Uchinchilari Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning kiyobonlari hamda amakisining o'g'li. To'rtinchisi esa mana shu ilmni mustaqil ilm sifatida mutaxassis bo'lib yetishgan sahobalar. To'rtinchisi bu Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu. Ubay ibn Ka'b Qur'onga qattiq muhabbat qo'ygan, Qur'on ilmlarini juda ham yaxshi o'zlashtirgan. Qur'onga bo'lgan ilmi shu qadar chuqurligidan, qiziqishi shu qadar chuqurligidan Alloh subhanahu va taolo Bayyina surasini nozil qilib turib, payg'ambarimizga nima dedi? Buni borib turib Ubayga o'qib bering dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ubay roziyallohu anhu ni oldiga keltirib, Ubay, lam yakunil ladina kafaru min ahli al-kitob. Lam yakunil ladina kafaru min ahli al-kitob wal mushrikin munfakkin hatta ta'tiyahum al-bayyina. Mana shu oyatlarni payg'ambarimiz salovat qilib turib, ey Ubay dedi. Parvardigorim menga mana shu surani nozil qildi va sening ismingni aytib turib, borib Ubayga o'qib bering deb aytdi deganda, Ubay roziyallohu anhu nima bo'ladi? Ta'sirlanib ketadi. Yo Rasululloh dedi, 7 qavat osmonni ustidan turib Alloh meni ismimni zikr qildimi deganda, payg'ambarimiz ha dedi. Aynan ismingni zikr qildida Ubayga borib o'qib bering dedi deydi. Ha. Ba'zi ahlimlar aytganlaridek, Ubay roziyallohu anhu Badr jangida mahorat ko'rsatgan sahobalardan bittasi emas. Uhud jangida o'zini ko'rsatgan sahobalardan ham emas. Bu zot jangu jadallarda o'zini ko'rsatib, fidokorligini qilib, har ko'rinishda qahramonlik qilgan sahobalardan biri emas deydi ulamolar. Bu zotni bu maqomga Qur'onga bo'lgan muhabbat olib chiqqan deb aytishadi. Qur'onga bo'lgan muhabbatidan hattoki Alloh taolo bir surani alohida nozil qilib turib, 7 qavat osmonni arshini ustidan turib payg'ambariga vahiy qiladida, boring Ubayni o'ziga aytib bering, shu oyatlarni o'ziga o'qib bering deydi. Payg'ambarimizni hattoki Ubayni huzuriga borib, u zotga ilm berishlikka payg'ambarimizga Alloh taolo buyuradi. Mana shu zotlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin atroflariga yoyildilar va ilmlarini, xususan tafsir ilmlarini keyingi avlodga, tobeinlarga yetkazishdi. Sahobalarning davri
tafsir ilmini ilk bosqichi desa ham bo'laveradi. Payg'ambarimizdan o'zi eng ilk mufassir payg'ambarimiz deb aytdik. Lekin marhala bir bosqich davr sifatida tafsir ilmiga qiziqib, odamlarning savol so'rashlari boshlanishligi bu sahobalarning davrida boshlangan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdiki, u zotga oyatlar nozil bo'lishi bilanoq u zot o'zlari bilardilar. Qaysi oyat tushunarsiz bo'lib qolyapti sahobalarga tushuntirib qaradi. Kavsar bilishmayaptimi aytib qo'yardi orqasidan. Endi so'roq savol odamlardan yangi avloddan mu oyatni ma'nosi qanday? Mu oyatni qanday tushunamiz degan savollar sahobalarning davrida boshlandi. Tobiinlardan. Xo'sh, mana shu zotlar shu ilmni keyin tarqatishni boshlashdi. Sahobalarning davrida ham muammo emas edi, chunki sahobalar aytib berardi. Ha? Sahobalar qaysi tobiinga qaysi oyat qanday muammo tug'dirdi? Darhol ular tafsirini Rasulullohdan eshitishganini, agar o'zi yo'q bo'lsa boshqa bir sahobadan so'rab bu ilmni yetkazishar edi. Odamlarning fikrlari hali tafsir ilmiga aralashmagan davr bu davr. Bu sahobalarning davri. So'ngra sahobalarning kattalari o'tib ketgandan keyin kichik sahobalar yoki ham tobiinlarning o'zlarining davri ikkinchi bosqichda esa mana shu davrni haqiqiy mana tafsir davri deb aytasak ham bo'laveradi. Tafsir ilmi eng ko'p o'rganilgan, eng ko'p bu ilmga shug'ulgan davr deb aytsa bo'laveradi. Nimaga? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'zlari yo'q. To'g'ridan-to'g'ri so'ragan. Katta sahobalar ham yo'q. Aniq bir fakt bilan mana bunday deb gapni kesib qo'ygani katta sahobalarning o'zlari ham yo'q. Endi bu yerda kichik sahobalar va kichik sahobalarning davrida mana endi nima boshlandi? Ijtihod boshlandi. Sahobalar tarafidan oyatlarga nisbatan agar hadisni bilmasa, katta ulug' bir sahobalarning so'zini bilishmasa, endi ijtihod qilishlik boshlandi. Bundan murod mana bunday. Bundan murod ana unday deb turib ijtihod qilishlik boshlandi. Va bularni shogirdlari, masalan Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu ning shogirdlari tobiinlardan Mujohid Makkada ta'lim olgan zotdan bular. Hamda Ato ibn Abi Raboh, yana Said ibn Jubayr Iroqda yashardi bu zot, Hajjoj zolimning huzuridan qochib Makkaga kelib olib ilmni Ibn Abbos roziyallohu anhumodan olardilar. Mana shu tariqa bular mana Ibn Abbos shogirdlari kimlar dedik? Ato ibn Abi Raboh, Imom Mujohid, Said ibn Jubayr va Imom Tovus rahmatullohi alayhimlar Makkadan turib bu ilmni tarqatishgan. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhumodan olishib mana shu ilmni ular Makkadan turib tarqatganlar. Madinada esa bu ilmni Abul Oliya, Rafi' ibn Mihron, Muhammad ibn Ka'b al-Qurozi, Zayd ibn Aslam radhiyallohu anhumlar tarqatishgan deb aytgan ekan. Iroqda aytdik Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning madrasasi bor edi. U zotning qo'lidan bu ilmni Imom Masruq ibn Ajda Kufi, Qotada ibn Di'ama as-Sadusi Basri, Hasan Basri rahmatullohi alayh va Murra al-Hamazani rahmatullohi alayhimlar. Mana shu zotlardan bu ilmlar bizlargacha yetib keldi. Alloh subhanahu va taolo bularning barchalaridan rozi bo'lgan bo'lsin. Endi qisqacha Qur'onni qanday uslublarda tafsir qilinishligini aytib turib, so'zimizga bugun yakun yasaymiz. Birinchi ko'rinishi. Qur'onni tafsirul Qur'oni bil Qur'on. Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilish. Uni juda ham ko'p misollari bor, ha? Qur'onni oyatlarini boshqa bir oyatlar bilan tafsir qilish. Ma'nosini tushunish. Ikkinchisi esa tafsirul Qur'on bis sunnati. Qur'onni sunnat bilan tafsir qilish. Buni ham yuqorida aytdik. Payg'ambarimizning misolini keltirdik Kavsar haqida. Ikkovga ham qisqacha bir misol keltirib qo'yamiz. Bu haqida kitoblar eng mashhur, eng mu'tamad kitob Imom Tabariy, mufassirlarning sultoni Imom Tabariy bilan Ibn Kasir rahmatullohi alayhining tafsirlari. O'zi tafsir kitoblari juda ham ko'p, ha? Lekin eng ko'p o'rganiladigan yoki bo'lsam ko'p tafsir kitoblari undan olinadigani Imom Tabariyning kitoblari, Tafsirut Tabariy yoki bo'lsam keyinchalik uzoqdan bir 5-6 asr keyin kelgan, lekin o'sha uzoqning uslubida, Qur'on va sunnat uslubida omma bob qilib yozgan, ham ahkomlar, ham fiqh, ham omma ijtimoiy odoblarni o'z ichiga olgan Ibn Kasir rahmatullohi alayhining kitoblari. Endi quruq ahkomlarni o'ziga taalluqli bo'lgan Imom Qurtubiyning tafsiri, Tafsirul Qurtubiy, yoki ham Tafsirul Bag'oviy. Bular mashhur tafsir kitoblar. Yana tafsirlar 100 dan ortiq tafsir kitoblari bor, hammasini aytib o'tirmayapmiz. Bizga universitetda, xususan shu hadis fakultetida o'qiyotganimizda
7-chi mustavada tafsir ilmidan alohida har bir bolaga buyruq bo'lgan. Har biringlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidiga borsanglar, 2-chi etajida to'liq kutubxona, maktaba. Tafsir qismi bor, tafsir qismi ham juda ham katta endi. Adashmayotgan bo'lsam, shu 500 ning atrofida tafsir bor. Ko'p, 1000 ga yaqin tafsirlar bor. O'shanda har bir talabaga topshiriq bo'lgan. Bittadan oyat topshirilgan, bor, shu oyatni to'liq o'tirib 30 dan ortiq tafsir ko'rasan. Aniq 30 dan oshganligiga aniq amin bo'lsang, sanab, keyin qaytib keltirib o'sha oyatni bizga gapirib berasan deb turib universitetda topshiriq berilar edi. Haqiqatan ham borib, ertadagich kabi ko'p vaqtimiz o'tgan. Tafsirlarning har bir tafsirini olib, o'sha oyat borasida izlanib, ertaga uni sifat tayyorli ko'rish kerak edi. Buni mana bu tafsirdan ko'rdim, mana bu joyini mana bu tafsirdan ko'rdim deb turib aytib berish kerak edi. 30 dan ortiq tafsirni har bir talabaga topshiriq tariqasida berilar edi. Tafsir kitoblari juda ham ko'p, lekin biz qisqacha qilib eng ko'p foydalaniladiganini aytib o'tdik. Tafsiri Tabari e'tiqod jihatdan ham, tortishuvlar yo'q, hamma jihatdan eng mu'tamad mufassirlarning sultoni, salaf salohlarning davriga eng yaqin bo'lgan tafsir. So'ngra eng ko'p qo'llaniladigan bu tafsiri Ibn Kasir. Endi tafsirni Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilishlik haqida gaplashdik. Qur'onni esa hadis bilan tafsir qilishni ham gaplashdik. Ikkinchisi edi u. Uchinchisi Qur'onni sahobalarning so'zlari bilan tafsir qilishlik. Bu mana Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu modan rivoyat qilingani kabi oyatda Alloh taolo aytadiki, "Va kana indallohi vajiha" Allohning huzurida u Iso vajih edi. Vajih buni ma'nosi nima? Kana haziyan indalloh la yas'alulloh shay'an illa a'toh. Ya'ni uni ma'nosi vajih degani o'zi vajih bu yuz degani. Insonning yuzini yuziga tushishligiga vajih deyiladi. Vajih Allohning huzurida vajih edi degani, ya'ni u degani Allohning huzurida yuzi Allohga qaragan zot edi. Yuzini teskari qilsin degan gaplar bor-ku, ya'ni yuzi teskari emas degan ma'noda. Allohdan biron narsani so'rasa, albatta beriladigan zot edi degan ma'noda ekan. Ibn Abbos roziyallohu anhumodan Hasan Basriy o'tgan ekanlar yana bir ma'nosini buni kana mustajabat da'vati, ya'ni Iso vajihining ma'nosi da'vati, duosi ijobat bo'lgan zot bo'lgan degan ma'noda ekan. Keyingisi tobeinlarning so'zi bilan tafsir qilishlik. Bunga misol mana لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم sizlar qo'lingizdan boy bergan narsangizga tushkunlikka tushib ketmasligingiz uchun va sizlarga Alloh bergan narsa bilan xursand bo'lib haddingizdan oshib ketmasligingiz uchun degan oyat haqida Ikrima roziyallohu anhu aytgan ekanlarki laysa ahadun illa wa huwa yafrahu wa yahzan Ikrima aytadilar bu ya'ni Ibn Abbos roziyallohu anhu mening shogirdlari bironta odam yo'qki oyatdan foyda olyapti. U demak bu oyatga ko'ra har bir jon borki u yo xursand bo'ladi yoki bo'lsam u mahzun bo'ladi. Xursand bo'lishingizni shukrga yo'yingiz, shukr bilan tugatingiz, xafa bo'lishingizni esa sabr bilan tugatingiz deb aytgan ekanlar. Ij'alul faroha shukra wal huzna sabra. Endi salafi solihlarning so'zi bilan Qur'onni tafsir qilish. Muhtaram jamoat 20 minut o'tib qoldi. Shu so'z bilan salaf solihlaridan bitta misol keltirib so'zimizga yakun yasaymiz. Salafa solihlar deganda shu uchala asr tushuniladi. O'zi payg'ambarimiz eng yaxshi asr mening asrim, so'ng undan keyingilar degani. O'shalar salaf solih deganda tushuniladi. Mana Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Ash-shaytonu ya'idukumul faqr. Shayton sizlarga kambag'allikni va'da qilur. Demak, insonni shayton tushkunlikka tushirib, kambag'al bo'lib ketasan deb turib, kambag'allik bilan qo'rqitmoqchi bo'ladi. Sufyon Savriy rahmatullohi alayhi aytganlar Laysa lish-shaytoni silahun lil-insan misla khawfil faqr. Fa idha waqa'a fi qalbil insani mana'a al-haqqa haqqan wa takallama bil hawa wa dhanna bi rabbih dhanna as-su'. Sufyan Sabri rahmatullahi alayhi aytadilar. Oyatni sharhlab, shayton sizlarga kambag'allikni va'da qilur degan oyatni sharhlab aytadiki, tafsir qilib, shaytonni insonni aldash uchun, vasvasa qilish uchun kambag'allik bilan qo'rqitish kabi katta quroli yo'qdir. Qachonki insonning qalbiga o'sha kambag'allikdan qo'rqish agar tushib qolsa, haqni to'sishni boshlaydi, haqqa qarshi chiqishni boshlaydi. Ertaga men bu haq taraf bo'ladigan bo'lsam, kelajagimdan ayrilib qolaman degan ma'no masalan. Haq taraf bo'ladigan bo'lsam, obro'yimdan ayrilib qolaman degan ketaveradi hammasi. Qachonki haq
kambag'allikdan qo'rqish qalbiga tushib qolsa, oxiratni unutish tushib qolsa, haqni man qilishni boshlaydi, to'sishni boshlaydi, havoyi nafsiga ko'ra gapirishni boshlaydi, har bir gapi faqat havoyi nafsdan chiqishni boshlaydi. Va Parvardigori Robbisi haqida yomon gumonlarda bo'lishni boshlaydi deb tafsir qilgan ekanlar. Ya'ni shaytonni insonni kambag'allik bilan qo'rqitish kabi katta qurol yo'qdir deb Sufyon as-Savriy rahmatullohi alayh tafsir qilib aytgan ekanlar. Masalan, boshqa bir oyatlarda ham fihi shifaul linnas deb qamiz. Buni boshqa mufassirlar ham tafsir qilishadiki, masalan, unda shifo bordir. Nimada? Ikkita o'rinda kelgan. Unda shifo bordir degan kalima Qur'oni Karimda ikkita o'rinda kelgan. Biri asal haqida kelgan, biri Qur'on haqida kelgan. Ha? Yakhruju min butuniha sharobun fihi shifaul linnas. U arining, asal arining qornidan shunday bir sharob chiqadi, u unda odamlarga shifo bordir. Bu asal haqida ketdi. Boshqa bir oyatda esa fihi shifaul linnas va nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaul linnas. Biz Qur'ondan odamlarga shifo bo'lgan narsani tushiramiz. Mana mufassirlardan Ibn Jawziy rahmatullohi alayhi ajoyib bir tafsir bergan bu oyatga. Qur'onning shifosi qalb kasallariga shifo, asalning shifosi tana kasallariga shifo, immunitetni ko'taradi deb tafsir qilgan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning ma'nolari bilan bahol qudrat tanishib borishimizga o'zi nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohum mana shu sifatlarimizni hamisha o'zing bardavom qilgin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.